120 soatlik, 100 soatlik vaqtimda kelsalar 85 mingdan beraman. Bir to'yning sarpasini ag'anlarga, ya qizning hamma narsasini ag'anlarga, xohlasa qudasining uyini, ya o'zining uyini paxtalari bilan qo'shib materiallarni olib borib beramiz. Bu yoqda pomparxo'rtlar qashsiz, variantlar ko'p, har tur svetlari bor. Assalomu alaykum hammaga. Ko'p vaqt chiqmay qo'ydik. Endi mana birdagi narsalarning yangiliklari ham bor. И плюс bonus skidkalarimiz o'zgardi. Buning ustuna qimmat ko'rpachalar ham keldi. Hozir hammasini batafsil aytib ko'rsatib ketamiz. Birdagi lokatsiyani tushuntirib beramiz. Toza ko'rib o'tirganlar. Bo'ston остановка to'g'ri kirganda ko'rinib turibdi. Hozir afishalarimizni, telefon nomerlarimizni tushirib, keyin yozib ketamiz. Birdagi ko'rpalarimiz 100 ming so'm qo'lpoqda solingan, foydalansa bo'ladi. Bular 250 mingdan 400 minggacha bor. Bular 220 ga 220 ko'rpalar. Ko'rpachalar assortiment ko'p, paxta, vatin har turidan bor. Vatin ko'rpachalarning bahosi o'zgardi aytgancha. 65 ming so'm bo'ldi. Kelib olaveradi. Yostiqlarimiz 800 grammdan 1 kilo 450 400 gacha bor. Baholarini aytib ketamiz. 23 ming so'mdan 40 minggacha. Bo'zlar, paxta bo'zlar birdagi ishlikka olib turibdi buni ko'pincha. Hammasi bor. Ko'rpachalarimizni ana yerdan tovarni tanlasada под заказ ishlab beramiz. Ko'rpaliklar, простыня 5,5 ming so'mga tushirdik простыня. Endi 2,30. Ko'rpalik, ko'rpachak, mana 450 ko'rpachalar 50 ming so'm kelishiladi bularning barisi. Простыня padanikning yaxshilari ham bor. Xb xillari. Per yostiqlar 75 ming so'm. Endi разный, har turlisi 65 lik ham bor. Ana 50 70 спальный yostiqlar ham bor, sintefollisi ham bor. Endi основной yangiliklardan mana 100 ming 80 ga tushirib qo'yibmiz. Birdagi muhtasham goldlar. Mana shu 350 mingliklarning выбор ko'paydi mana. 5-6 turi bor. Baholar o'zgardi. 350 ming edi, 300 ga tushdi. 250 mingligi bor deb so'rab kelganlar uchun bizlardan bor 250 mingliklari. Kelsa ko'rsatamiz. Balanddagilarning barini 75 mingdan beramiz. Endi barining 1.60. Ko'p yerda eni aytilmaydi-ku. Endi 1.40lar o'zi arzon yuradi. Shuni aytib o'tib ketadi, hamma arzon deb agitatsiya tarqatadi. Ayollar qiziq-ku endi bizlarda. Qizma bo'ladi o'zi. Agar kelisha olsak, tiktirib ham beraman mitqa. Voy, quri YouTube'da mitqa tiktirib beraman deb yolg'ondan aytib chaqirgan emas, rostdan. Просто pulni kelisha olsak, hamma narsasi mendan olinsa, qilib beramiz. Uyini olib borib to'shab ham beramiz. Yostiqlarimiz birdagiday выбор sal hozir taxlanmagan ekan. Выбор bor berisidan. Mana ko'rpachalar eng arzoni 35 ming so'mdan boshlanadi. 60 65 ming so'mgacha bir qator tushirib deb ko'rsatib. Qosim aka degan главный тапочка sumka sotadi buni. Istam bir qator tushirib ketaver. Rossiyachilar shu yerga kelinglar buni. Тапочка sumka kerak bo'lsa. Mayka nelar ham bor, ich kiyimlar. Ko'rpaliklarimiz birdagi 100 mingliklar, yana 3 metr, 2.20 dan bir ko'rpa ikki yostiq chiqaveradi tikib bilsa. So'ng ya ko'rpa yostiq tiktiradigan to'ychilar bo'lsa, общий misol uchun hamma narsasidan olinsa, uni ham бесплатный qilib berishga harakat etamiz. Tikish, bichish ishlarini hammasini. Yo'q, menga bunday, menga zamok qo'yib ber, yo'q, menga bo'lmaydi, chiltar qo'yib ber, o'sini ham turamiz, uni ham qilib beramiz. Mana дубайский tilqlar, bular 35 ming so'mdan beramiz. Bu yoqda tilqlarimiz bor, natural tilqi, qashli. Bular 120 soatlik, 100 soatlik vaqtimda kelsalar 85 mingdan beraman. Bu yoqda mana pomparxo'rtning qashli xillasi. Bular 90 sotib turdik, 80 mingdan beraveraman. Mana bu yoqda pomparxo'rtlar qashsiz, variantlar ko'p, har tur svetlari bor, har turli gullilari bor. Kelishib beraman bularni. Bozor 50 sotib turibdi, o'zimiz 45, 40 deb sotib turibmiz. Videoni ko'rib kelganlarga 35 mingdan beraman shular barisini. Bu yoqda mana bayxonimlar, bular kelishib beramiz barisini. Bular yaxshi turlaridan hammasi har tur kelishib beraman. Bu yoqda konditsionerlar bor, bular 25 mingdan beraman. Ana yoqda poplinlar, xibla скидка da 20 mingdan beraman. Bu yoqda pomparxo'rtlar ham bor, bular 20 ming so'mdan beraman. Svetlari ko'p mana, har turli bor. Bu yoqda bayxonimlar mana, har turlilari bor. Bularni 35 beraman. Bular orasida qimmatlar ham bor, 45 sotdik, ulardan скидка da 35 dan beraman barisini. Bu yoqda bunalar 20 ming so'mdan berib turibmiz. Bular qimmat qashli, dona qash, bayxonim, iri qash mana. Bular hammasi 20 dan beraman. Bu yoqda mınalardı 15 mingdan beraman. Bu yoqda baxmallarım bor, baxmallar barisin 15 ming so'mdan beraman. Astar hamma narsasini olsa, kelishib qaytib ham beraveramiz. Shular bari 15 mingdanmi? Barisi 15 ming so'mdan. Ko'rganlaringizdek, bari 15 mingdan kelishtirib beraverar ekan bular. Жаңағы bir qator videoda aytmay ketgan nelarimiz bor ekan, paxtalarning hammasini доставкасы bor. Endi 100 kilo emas, bir tayasida biz aparib beramiz. Qalaning ichini edi, endi uynacha bo'ldi, xudo xohlasa. So'ng mana bir to'yning sarpasini olganlarga, ya'ni qizning hamma narsasini olganlarga, xohlasa qudasining uyini ya o'zining uyini paxtalari bilan qo'shib materiallarni aparib beramiz. Ya bo'lmasa bo'ldi, o'zimiz olib ketamiz desa, bonus скидка larimiz bor. Xohlasa 10 metr tovar, ya bo'lmasa bir ikki dona yostiq qo'shib beramiz shundayincha подарок hisobida. Bir esdalik bo'lib qoladi bizning do'konimizdan, ertaga eslab beradi. Shu maqsaddan bir zo'r, chiroyli qilib beramiz, xudo xohlasa. Kelsa, упаковка lab, ko'ngildagidek etib список tuzib beraveramiz обязательно. Ko'p yerda yog'i список da boshqa, bunday bunancha o'lchabdi deydi g'u. Bizlarda unday narsa yo'q. 100% kafolatlangan, kelaversin. Adres ma'lum, telefonlarimiz bor. Agar unday arasında bir tushunmovchilik bo'lgan bo'lsa, kelib aytsada qilib beramiz to'g'irlab hammasini.